Salom, men Sadul Abdullayevman. Xullas, maydalashib o'tirmasdan darrov mana men bu kameraning zoomini ishlashini qarang. Qorong'i bo'lgan ko'chada video ham yorqin qolinyapti, ham farizni ahamiyat bersangiz 100 marta yaqinlashtirib beryapti. Lekin bu S21 Ultra, S22 emas. Kameralari shu jihatdan uncha-muncha o'zgarmagan deb hisoblayman, shuning uchun eski videodan parchani olib berdim sizlarga. Namuna sifatida ko'rsatish uchun. Nima bo'lganda ham o'tgan yildan beri mana mashu Samsung kameralari meni juda ham katta hayratda ushlab turibdi. Xuddi Farizga o'xshab. Oyligini olish kerak bo'lganda meni xuddi shunaqasiga qo'yib yubormaydi u ham. Mahkam ushlab turadi. Videolarimizni nega har hafta to'xtamasdan chiqadi deb o'ylaysizlar? Chunki sizlar har doim obuna bo'lasizlar, like bosasizlar va qo'ng'iroqchani tortib turasizlar har safar. Shu 3 ta narsani yana bir marta bajarishga sildan chiqmasin. Sizlar deb o'samiz biz. Demak, mana 9 fevralda odamlarga S22 ni rasmiy ko'rsatishdi, lekin to'g'risini aytganda chiqishidan oldin ancha oldin odamlar tashqi ko'rinish qanaqa bo'lishini anchadan oldin bilib bo'lishgan edi. Unbox Therapy kanali uchun mana mana shu Samsunglarni berib turishganda, ular darrov hammasini ochib odamlarga ko'rsatishni boshlashgan, videolarni olib tashlashgan, ana o'shandan keyin videoni qo'yishi bilan bir zumda videoni o'chirib tashlashgan. Chunki o'ylaymanki, kimdandir gap eshitishgan shekilli. Kimdirdan deganimda Samsungni nazarda tutyapman, chunki tasavvur qiling, Samsungni o'zi hali rasmiy ko'rsatgani yo'q odamlarga. Telefonlarni qaysidir kanal birdaniga ko'rsatib tashadi. Lekin videolarni saqlab qolganini ulgurdik biz. Rosa janjal bo'lgandir. Xullas, yangi dizaynga ahamiyat bering. S21 ga o'xshab hech qanaqa detallari bo'rtib turmayapti, faqat mana kameraning ko'zlarini o'zi. Vechni degan yangi kinoni ko'rganmisizlar? Ana o'shdagi qizil telestrialni S21 Ultra menga eslatyapti endi. Undan tashqari esa ahamiyat bersangiz, tegida qalam uchun teshigi bor. Oldin esa faqat Galaxy Note'larda bo'lardi unaqa teshik va oldin har yili bu Galaxy S nechidir chiqqandan keyin kuchliroq modelni olmoqchi bo'lganlar har doim Note'ni kutishardi. Hozir esa Note olib tashlandi, o'rniga faqat S bo'ladi va ichida qalamchasi ham bo'ladi. Lekin quloqchin uchun teshigi yo'qolganga o'xshayapti. Shuning uchun endi yoki haligi kichik o'tkazuvchini ishlatasiz quloqchinlar uchun yoki simsiz ulanadigan Bluetooth quloqchinlarni sotib olgan to'g'ri keladi. Xarid qilish uchun ma'qul bo'lgan platforma esa joyida ilovasi. Kirdingiz, topdingiz, sotib oldingiz. Hattoki 3 oydan 12 oygacha muddatli to'lovi ham bor. O'zi boshqa moliyaviy ishlaringizni ham shu ilovani ichida bitirib yuborsangiz bo'ladi. Masalan, internetga to'lashingiz kerakmi yoki gazga to'lashingiz kerakmi, chiroqqami, hammasini bitirib yuborsa bo'ladi. Undan tashqari esa mikrokredit ham olsangiz bo'ladi shu ilovani ichida. Faqat birinchi bo'lib ro'yxatdan o'tishingiz kerak. Ro'yxatdan o'tish uchun istagan bir SQB bankiga borib, ro'yxatdan o'tishingiz kerak. Aytganimdek Xo'p, protsessorga kelsak, endi regionga qarab yoki ichida Exynos 2200 o'rnatilgan bo'ladi yoki Snapdragon 8 Gen 1 o'rnatilgan bo'ladi. Farq lekin seziladiganga o'xshayapti, chunki Geekbench testlaridan keyin Exynos 2200 9143 ta ball yig'di, a Snapdragon esa 6199 ta ball yig'di kuchi bo'yicha. Bundan tashqari, endi Exynos 2200 da nurlarning klassifikatsiyasi o'rnatilgan. Bu nima degani? O'yinlarda masalan, quyoshning nurlari yoki jismlardan o'sha quyoshning nurlari qaytayotgani juda haqiqiyroq ko'rsatilgan bo'ladi endi. Xullas, endi shu Exynos 2200 PlayStationlar bilan oddiy smartfonlarni orasida turibdi. Haligi Ja, PlayStation emas, lekin oddiy smartfon emas endi bu. Lekin shu sezib turibman, negadir O'zbekistonga Snapdragon S22li keladiganga o'xshayapti. Negadir shu shunaqa fikrdaman, bilmayman nega. Lekin bu testlar har doim ham haqiqiy g'olibni aniqlay olmaydi. Shuning uchun o'zim qo'limga o'sha S22 ni olganimda 2-3 marta haligi har xil o'yinlarni ichiga kirib sinab ko'rishim kerak bo'ladi. Kameralariga qiziqib ketayotgan bo'lsangiz kerak-a. Xullas, UX yaqinlashtirish tizimini ko'rsatib bo'ldim videoni boshida. Undan tashqari esa asosiy kamerasi 108 megapiksellik bo'ladi. iPhone 12 megapiksellik agar esingizdan chiqmagan bo'lsa. 108 megapiksel shunchalik ko'pki, agar Farizni boshini o'sha 108 megapiksel bilan rasmga olsangiz, keyin o'sha rasmni yaqinlashtirsangiz soch ko'rinadi. Bunaqa raqamlarni eshitilishi juda ham dahshat, lekin aslida megapiksellar hozirgi paytda uncha ko'p narsani hal qilmaydi. Hal qiladigan narsa ana o'sha rasmlarni ishlab chiqaradigan programmalar. Ana shular rasmni rangiga, sifatiga, yorug'ligiga javob berishadi. Nima bo'lganda ham baribir
qo'limga olib ko'rib, sinab ko'rishim kerak bo'ladi. Yana esa 3 martadan 10 martagacha rasmni yaqinlashtirib, ya'ni zoomni ishlatib, rasmni sifatini yo'qotmagani imkon beradigan televizor o'rnatilgan telefonning ichiga. Agar kvartirada yashasangiz, 2022 yildan boshlab endi parda mardalarni yaxshilab yopib yuringlar. Bugun bo'lmagan holatlarda juda ham sifatli rasmga olib qo'yishlingiz mumkin bu kimsilarni. Bu yil o'zi kimma kamerasi yutadi deb o'ylaysizlar? Samsungnikimi yoki iPhone'larnikimi? O'zingizlar ham nimalarga olib yurasizlar rasmlarga? Qani izohlarda yozinglar-chi. Agar narxiga kelsak, S22 Ultra taxminan $1,300 bo'ladi, S22 Plus $1,100, oddiy S22 esa taxminan $900 teng bo'ladi. Qimmat 2015 yilda hali $1,000 qimmatli telefonlarni qachondir sotib olib yuramiz deb o'ylamaganman men hech qachon. Ammo puliga arziydimi yo'qmi, tekshirib ko'ramiz yaqinda. Faris har doimgidek o'yin yozilu qilib erkalanishni boshlaydi, ana o'shanda baribir o'yin yozib hammasini tekshirib beradi shu bola sizlarga. Hozircha shu. Siz Texnoplov kanalda edingiz. Keyingi hafta ko'rishamiz va keyingi hafta nima haqida gaplashishimiz bo'yicha ham hozir suhbatlashamiz. Ko'rishguncha, xayr. Check.